Assalomu alaykum, hurmatli xalqaro video anjuman qatnashchilari, hukumat a'zolari, olimlar, ekspertlar, mutaxassislar va albatta UZREPORT telekanali tomoshabinlari. Studiyada bugun sizlar bilan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligi tasarrufidagi Ali ibn Sino nomidagi yosh biologlar va kimyogarlar ixtisoslashtirilgan maktab internati direktori Kamolov Jamoliddin Sayfuddinovich, rahmat, va men Mahmudov Nozimxon, Ibn Sino jamoat fondi boshqaruv raisi. Bugun 10 oktyabr kuni Ibn Sino jamoat fondi, UZREPORT informatsion agentligi va O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi bilan hamkorlikda ulug' ko'p qirrali olim, faylasuf va shifokor Ali ibn Sino tavalludining 1040 yilligiga bag'ishlangan xalqaro video anjuman tashkillashtirishdi. Anjuman doirasida hindistonlik olim professor Abdulatif tomonidan yozilgan Ibn Sino va O'zbekiston kitobini taqdimoti bo'lib o'tadi. Bugungi xalqaro anjuman onlayn tarzda UZREPORT telekanali va ijtimoiy tarmoqlar orqali uzatiladi. Ijozatinglar bilan kirish va tabrik so'zini O'zbekiston Respublikasi Prezidentining yoshlar, fan, ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniyat va sport masalalari bo'yicha maslahatchisining o'rinbosari Inoyatov Amrullo Shadiyevichga bersam. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli anjuman ishtirokchilari, уважаемые участники видеоконференции, посвященной проведению презентации книги Ibn Sino и Узбекистан. В эти дни и месяцы вся мировая научная общественность мира отмечает день рождения 1040-летия величайшего средневекового ученого, философа и врача Али ibn Sino. Невозможно найти в мире имени, которое в конце X и первой половины XI века могла бы соперничать с именем гения научной и философской мысли, каким был великий среднеазиатский ученый Авиценна. Ibn Sino Авиценну, как и многих деятелей мирового ренессанса, отличала энциклопедичность знаний. Казалось, не было той отрасли знаний, науки и искусства, которой он бы не занимался и не внес новых открытий. Особую значимость имеет проводимая под руководством президента Республики Узбекистан Мирзияева Шавката Мирамановича многогранная работа по сохранению и обогащению культурно-духовного наследия предков, в том числе Али ibn Sino, внесшего бесценный вклад в мировую науку, имеет. Работа по возрождению, изучению и пропаганде в мировом масштабе духовного наследия великих ученых дает свои весомые результаты в Республике Узбекистан. Труды Ibn Sino и его научная жизнь и сегодня вызывает неизменный интерес, огромный вклад Авиценны в мировой науке, позволяет и на сегодняшний день изучить его труды и писать новые книги о нем. Сегодня, 10 октября 2020 года, в год празднования 1040-летнего юбилея Авиценны, мы проводим видеоконференцию с участием представителей Узбекистана, Франции, Израиля, Индии, посвященную презентации в книге Ibn Sino и Узбекистан. Автором этой книги является профессор уважаемый Абдул-Латиф, который был участником 10-х международных авиценских чтений в городе Бухара 2019 года и международной видеоконференции на тему Али ibn Sino «Гордость Узбекистана и достояние мира», город Ташкент, 2020 год. Интересно отметить, что профессор Абдул-Латиф о своей книге Али ibn Sino и Узбекистан впервые в качестве зарубежного ученого отмечает историческую роль территории современной Республики Узбекистан в восстановлении и развитии Али ibn Sino в качестве выдающегося ученого мира, описывает богатую историю, культуру и традиции Узбекистана, а также с восхищением отзывается в руководстве Республики Узбекистан, проводимому огромную работу по исследованию жизни, творчества и деятельности Али ibn Sino. В книге особое место занимает описание достигнутых успехов фонда Ibn Sino
и ученых Узбекистана в изучении богатого научного культурного наследия Абу Али ибн Сини. Сегодня с уверенностью можно отметить, что современная мировая медицина основана на открытиях Абу Али ибн Сини, чьи наблюдения и выводы остаются актуальными и по сей день. Он обладал энциклопедическими знаниями и был принцем врачебных наук, на которого многие века равнялась вся мировая медицина. Приветствуя всех участников, желаю больших успехов в проведении конференции, видеоконференции на высоком уровне. Спасибо всем. Amrulashga deyish katta rahmat. Siz har doim Ibn Sino fondini tashabbuslarini qo'llab-quvvatlab kelgansiz. Shu Abu Ali ibn Sino nomli Davlat tibbiyot institutida rektor bo'lganingizda ham Ibn Sino o'qishlarini bevosita sizni yordamingizda o'tkazib, shuncha natijalarga erishdi. Katta rahmat. Keyingi kirish va tabrik so'zi O'zbekiston Respublikasining Hindistondagi favqulodda va muxtor elchisi Axatov Dilshod Hamidovichga beriladi. Marhamat. Assalomu alaykum Amrulla Shodiyevich, assalomu alaykum Nozimxon Anvarovich, hurmatli domlalarimiz, ustozlarimiz, tadbir qatnashchilari, qadrli do'stlar. Good morning dear friends, good morning dear professors, Abdul Latif, dear Professor Bonnell, dear Professor Sach, distinguished guests, scholars from different foreign countries. It gives me an immense pleasure to welcome all of you in today's very important event, which is dedicated to the celebration of the 1014th birth anniversary of great scholar Abu Ali ibn Sino Avicenna, as well as the presentation of the book of Professor Abdul Latif Ibn Sina and Uzbekistan. Our greatest ancestor, Abu Ali ibn Sina, is rightfully called as the father of early modern medicine. He wrote around 450 works in different sciences, including 40 in medicine. Around 160 of those books have survived. His most famous work are, of course, the Book of Healing, Philosophical and Scientific Encyclopedia, and the Canon of Medicine, Medical Encyclopedia, which became a standard medical text at many medieval universities, but as well as now also. Today we are honored to have with us on same platform eminent scholars from India, Israel, France, and Uzbekistan, who will be sharing their views and exploration about the role of Avicenna in the history of mankind, about his multifaceted scientific legacy. No doubt those activities and such events conducted by Avicenna Foundation, scientific works of such scholars from all of over the world are very crucial in further exploring the significance of Ibn Sina in our life. Dear participants, as you know, from ancient times, Central Asia has been a place of old civilization, historical events, and spiritual mutual enrichment of different peoples, cultures, and religions. The peoples of the region play an important role as a link between Asia and Europe, which contributed to the spread of letter writing and world religions, technological advances, and dialogue between the civilization and of the East and West. Over the centuries, the region has produced great scholars, poets, and writers whose heritage has enriched the general culture of humanity. The scale of the contribution of the peoples who lived in and worked in Central Asia is still now not fully explored. Today, Uzbekistan plays a very important role in popularizing his huge civilization contribution of Central Asia to the development of world culture and science. Uzbekistan geographically is in the heart of Central Asia,
as well as culturally, historically, and spiritually. Realizing the commonality of history, cultures, and traditions, as well as indivisibility of security from the first years of independence, Uzbekistan played a key, positive, and responsible role in matters of inter-ethnic relations in Central Asia. Dear friends, dear participants, strengthening cultural, humanitarian, and spiritual ties is one of the most important factors of the implementation of the new regional course of Uzbekistan in Central Asia, conducted under the leadership of the President Shavkat Mirziyoyev. I do not think I should tell you more on the high-level attention paid by the government of Uzbekistan to restore and popularize the cultural and historical heritage, because most of already have been to Uzbekistan and witnessed the achievements and the large-scale works carried out on this area. But I want to draw your attention to one of the recent very important initiative of the President of Uzbekistan, which was put forward by him during his address at the 75th session of the United Nations General Assembly on 23rd September 2020, taking into consideration of global importance of the ancient cultural and rich spiritual heritage of Central Asia region. President of Uzbekistan, Mr. Shavkat Mirziyoyev, noted the readiness of Uzbekistan to hold the international forum, Central Asia and the crossroads of world civilization. So in the ancient city of Khiva in 2021, in cooperation with UNESCO. The initiative is very important because it will serve to further strengthen among the people of the countries of the region a sense of belonging to a single region called Central Asia, which is an important factor in the development of good neighborly interstate relations. Second, reiterate the huge contribution of the peoples of Uzbekistan and other countries of Central Asia to the development of world civilization. Third, drove the attention and assistance of the world community to the measures taken in Central Asia to restore and popularize the cultural and historical heritage. Increase the interest of the international scientific community in studying of the scientific and intellectual heritage of the people of Central Asia, drove the attention and assistance of the world community to the measures taken in Central Asia to restore and popularize the cultural and historical heritage, promote the tourism brand of the historical city of Khiva and Uzbekistan in general. Moreover, I'm confident that scholars who are attending our today's event will be participants of the international conference in Khiva next year. Dear friends, taking this opportunity, I extend my sincere gratitude to Professor Aligarh, Muslim University, Abdul Latif, for his efforts and contribution on exploring the great legacy of our ancestor Avicenna. I want to inform you that I was honored to receive Professor Abdul Latif at the embassy a few days back. We had very interesting and fruitful discussions with him, more than 1.5 hours on different aspects of historical and cultural ties between our friendly people. I would like to reiterate our readiness to continue and expand our cooperation with Aligarh University, which is one of the oldest and largest universities of the region. Moreover, I would like to sincerely thank the leadership of Avicenna Public Foundation, Mr. Nozimxon Mahmudov, for taking this initiative and bringing all of us on a common platform today. I also once again express our readiness for further cooperation, deepening cooperation with Foundation. Let me once again warmly welcome all the participants and take this opportunity to convey my very best wishes for an effective, successful and productive conference. Thank you very much for your attention. Thank you.
Dilshod Hamidovich, katta rahmat. Judayam men xursandman va minnatdorman. Bizani O'zbekistonning Hindistondagi elchisi va o'zi shaxsan bizani tashabbusni qo'llab-quvvatlab va xudo xolasa o'ylayman ham O'zbekiston Hindiston shu ilmiy madaniy aloqalarni rivojlantiramiz va albatta boshqa bu juda ham yaxshi bir namuna tajriba boshqa davlatlar bilan ham mana Fransiya, Isroil va boshqa chet el davlatlari bilan ham olimlar bilan ham va bizani O'zbekistonning chet eldagi elchixonalar bilan ham shunaqa tadbirlar o'tkazishni rejalashtiramiz. Katta rahmat sizga. Thank you very much, dear ambassador, for support our this initiative, and I do hope that it's the first successful experience, and we'll of course we'll use this experience and we'll continue this cooperation not only with our embassy in India but with our embassy in France, in Israel and other foreign countries. Thank you very much, dear ambassador. Eslatib o'taman, xalqaro anjuman onlayn tarzda UZREPORT telekanali va ijtimoiy tarmoqlar orqali uzatiladi. Endi Ibn Sino va O'zbekiston kitobini taqdimotiga o'tamiz. Professor Abdulatif Hindistondagi Ibn Sino akademiyasining mas'ul kotibi. Dear Professor Abdulatif, just please floor to you and the presentation of your book Ibn Sino in Uzbekistan. Please. Thank you, Nazim Khan. First of all, I would like to thank the organizers, His Excellency Dilshad, the Ambassador of Uzbekistan, and others members who organized this and are sharing my brief introduction about my recently published book, Ibn Sino and Uzbekistan. क्या ओके कर दें Professor Abdulatif? Yes. The brief introduction about the book. This is dedicated this book to Ibn Sino, Bukhari Ibn Sino, a versatile genius. His work on influence, medicine, philosophy, science, mathematics, astronomy, metaphysics, music, theology, and logic. His great medical book, uning buyuk tibbiy kitobi tibbiyot kanoni eng keng qamrovli tibbiyot ensiklopediyasi hisoblanadi. Bu kitob bir nechta asrlar davomida Yevropaning tibbiyot maktablarida tibbiy ta'lim bo'yicha yakuniy vakolat sifatida xizmat qilgan. And how I inspired to write this, I would like to brief. I had participated in Men Ibn Sino jamoati fondi tomonidan tashkil qilingan 2019-yil sentyabr oyida O'zbekistondagi Ibn Sinoga bag'ishlangan xalqaro konferensiyada ishtirok etgan edim. U yerda Ibn Sinoning stipendiyasi to'g'risida ko'proq ko'rdim va bildim. Va shu sababli kitobimga Ibn Sino va O'zbekiston nomi berilgan. Kitob Ibn Sinoning buyukligi va uning O'zbekiston bilan aloqalari haqida yozilgan. And Uzbekistan. The book is written on greatness of Ibn Sino and his relation with Uzbekistan. Now come to its contents. The book contents are Kitobning mazmuni muqaddima, 9 bob va keng qamrovli biografiya. Kitobning boblari quyidagicha. 1-bob Ibn Sinoning tarjimai holi. 2-bob Tibbiyot kanoni. 3-bob Ibn Sino tomonidan yozilgan kitoblar va risolalar. 4-bob Dunyoning turli olimlari tomonidan yozilgan Ibn Sino haqidagi kitoblar. 5-bob Ibn Sinoning nomidagi muassasalar. 6-bob Shoir Muhammad Iqbolning Ibn Sino kuzatuvi. 7-bob Ibn Sinoning pochta markalari, pul birligi, byust haykallari va bosh suyagi.
8 bob Ibn Sinoning tibbiyoti, Unaniy tibbiyoti, Yonun arabcha, Uyg'ur tibbiyoti, Sharqiy tibbiyoti. 9 bob O'zbekiston. Uzbekistan. First, a brief, I will tell you. Ibn Sino is also known as Abu Ali. Birinchi bob Ibn Sinoning tarjimai holi. Ibn Sino shuningdek Abu Ali ibn Sino yoki Ibn Sino Buxoriy kabi tanilgan va ko'pincha G'arbda Avicenna sifatida tanilgan. 980-yil 16 avgustda tug'ilgan va 1037-yil 18 iyun kuni Hamadanda vafot etgan. U buyuk polymat bo'lib, u eng buyuk tabib, astronom, mutafakkir va islom oltin asrining yozuvchisi. Shuningdek, zamonaviy tibbiyotning otasi Ibn Sino yangi era nufuzli faylasufi deb ham atashgan. And probably also the father of modern medicine. Ibn Sino is also called the most influential philosopher of pre-modern era. He was U peripatetik faylasuf edi, ya'ni Aristotel falsafasi ta'sirida edi. U yozgan deb hisoblangan 450 ta asardan 240 taga yaqini saqlanib qolgan. Shulardan 150 tasi falsafa va 40 tasi tibbiyotga oid. Uning asosiy asari tibbiyot kanoni, arabchada Al-Qanun fil al-Tib, tibbiyot darsligi sifatida Yevropada va islom dunyosida yangi zamonaviy davrgacha o'qitilib kelingan. Continue to be taught as a medical text in Europe and in the Islamic world until early modern period. His famous work Uning eng mashhur asarlari tibbiyot kanoni, Al-Qanun fil al-Tib. O'rta asrlarda Yevropada ham ko'plab o'rta asr universitetlarida standart tibbiy matnga aylangan va 1650-yilgacha amalda bo'lgan tibbiy ensiklopediya. Shifolash kitobi, Kitob al-Shifa, falsafiy va ilmiy ensiklopediya. Ibn Sinoning korpusi falsafa va tibbiyotdan tashqari astronomiya, kimyo, geografiya, geologiya, psixologiya, islom, nishonlashga, mantiq, matematika, fizik va she'riy asarlarga oid asarlarni o'z ichiga oladi. Kitab al-Shifa had decisive impact upon European scholasticism and especially upon Thomas Aquinas. However, the birthplace of Ibn Sino, the Absana village, is situated near Bukhara. Ibn Sino Buxoro dunyosining ko'p qirrali dahosi. Uning ishlari tibbiyot, falsafa, fan, matematika, astronomiya, metafizika, musiqa, ilohiyot va mantiq ta'siri ko'rsatgan. This is the medical university and museum. Ibn Sino is versatile genius of the world. His influence by the medicine, philosophy, science, medicine. Chapter 2. The canon of medicine. Canon of medicine is considered to be most, I have already told. Tibbiyot kanoni, Al-Qanun fil al-Tib. Bir necha asrlar davomida Yevropaning tibbiyot maktablarida tibbiy ta'lim bo'yicha yakuniy vakolat sifatida xizmat qilingan eng qimmat qamrovli tibbiy ensiklopediya hisoblanadi. Ushbu kitobning tibbiyot kanoni deb nomlangan bobi Ibn Sinoning eng mashhur tibbiyot kanoni Al-Qanun fil Tib asari haqida batafsil ma'lumot beradi. Ushbu bobda dunyoning turli tillardagi turli xil tarjimalari va tibbiyot kanoniga sharhlar ham berilgan. Books and treatises written by Ibn Sino are discussed here. The books written by Ibn Sino, some selected books are given here. Risale Judiya, Risale Adviya Qalbiya, Kitab al-Shifa. The classification of Adviya Qalbiya, cardiovascular drug, and Ibn Sino as per source of drug, 63 drugs are arranged. Ibn Sino tomonidan yozilgan kitoblar va risolalar Ibn Sinoning muallif bo'lgan kitoblari va risola bu yerda muhokama qilinadi. Ibn Sino tomonidan yozilgan kitoblar, ba'zi tanlangan kitoblar bu yerda berilgan. Risola-i Ijidiya, Risola-i Adviya Qalbiya, Kitob al-Shifa. Ibn Sinoning Adviya Qalbiyaning yurak qon tomir dori vositalari bu kitobda 63 xil giyohvand moddalari manbai bo'yicha tasnif, botanika, hayvonot va mineral manbalaridan iborat. Shuningdek, sevgi risolasi, mantiqiy risola, musiqa risolasi muhokama qilinadi. The
Ibn Sino haqida dunyoning turli olimlari tomonidan yozilgan kitoblar. Dunyoning turli xil olimlari tomonidan yozilgan Ibn Sino haqida kitoblar va maqolalar. Peter Adamson tahrir qilgan Avicenna tanqiy insholarini talqin qilish kitobi to'g'risida. Turli olimlar tomonidan Ibn Sino haqida yozilgan kitoblar va maqolalar va boshqa ko'plab olimlarning Ibn Sino haqidagi asarlari ham ushbu bobda batafsil bayon etilgan. Ibn Sinoning nomidagi muassasalar. Ushbu bobda Ibn Sino nomi berilgan muassasalar ro'yxati keltirilgan. Shoir Muhammad Iqbolning Ibn Sinoda kuzatuvi. Unda shoir Muhammad Iqbolning Ibn Sinoda qilgan kuzatuvlari haqida aytilgan. He was the very famous poet of the world, Muhammad Iqbal, who has given his observation on Ibn Sino. The 7th chapter. 7-chi bob. Ushbu bob pochta markalari, pul birligi, byust haykallari va Ibn Sinoning bosh suyagi tasvirlaridan iborat. Dunyoning turli mamlakatlari tomonidan chiqarilgan pochta markalari, Ibn Sinoning byust haykali, Ibn Sinoning bosh suyagi tasviri va dunyoning turli mamlakatlarida ishlatilgan Ibn Sinoning valyutalari. Pochta markalari, byust, valyuta va haykallarning turli xil tasvirlari ham ushbu bobga kiritilgan. Included here in this chapter. Now come to the chapter 8. 8-chi bob. Ibn Sinoning tibbiyoti. Unaniy tibbiyot, yonun arabcha, Uyg'ur tibbiyoti, sharqiy tibbiyot. Unaniy tibbiyot Ibn Sino tibbiyotining terapevtik tasnifi. Farmakoterapiya, illaj bildava. Ibn Sino illaj bildava giyohvandlik temperamenti, dori-darmonlarning sinflardagi kuchi, harakat uslubi, dori vositalarining sifatiga qarab bo'linishi, dori vositalarining alohida harakatlari, organlari, dozalari, dori-darmonlarni qabul qilish usullari, dorilarning dozalari, giyohvand moddalarning zarar ta'siri, aralashtirish va tuzatish, giyohvand moddalarni almashtirish va davolash sirlari. Avicennaning kasalliklarga qarshi dori-darmonlari tasnifi kitobi bu yerda batafsil berilgan. Correction of harmful effects of the drug, substitute of drug, and sharahat, surgery, ilaj bil yad, dietotherapy, and healing secret of the Avicenna's book, disease-wise drug classification are given here in this chapter. Now come to the last chapter. 9-chi bob. O'zbekiston. Ushbu bobda O'zbekiston va UNESCO, Buxoroning tarixiy markazi, Shahrisabz tarixiy markazi, Samarqand, Markaziy Osiyo, yerlar va odamlar, san'at va me'morchilik, O'zbekiston madaniyati va dini, O'zbekistondagi an'anaviy tabiblar, ko'plab go'zal masjidlar haqida batafsil ma'lumot berilgan. Uzbekistan culture and religion, traditional physician in Uzbekistan, many beautiful masajid in Uzbekistan, madrasa in Uzbekistan. Shuningdek, O'zbekistondagi madrasa, O'zbekistonning oziq-ovqat madaniyati va eng mashhur O'zbekiston taomlari, O'zbekistonning mintaqalari, rang-barang tarixiy joylari, tasvirlari bo'lgan Toshkent, Samarqand, Buxoro ko'rsatilgan. As an overview of the book. Kitobga umumiy nuqtai nazar sifatida Ibn Sino dunyodagi eng buyuk faylasuf va olimdir. Uning o'rta asr fikrlari va ilm faniga ulkan ta'siri xristianlik va yahudiylarning fikrlari va islom an'analari bilan bir qatorda. Ushbu kitob Ibn Sinoning shaxsiyatiga, uning tibbiyotiga, shuningdek, falsafa va tug'ilgan mamlakatlari bo'yicha katta ta'sir ko'rsatgan. Bu kitob shuningdek Ibn Sino haqidagi buyuk allomalarning asarlarini va yozgan asarlarini qamrab oldi, ayniqsa yevropaliklar. Uning xotirasida ko'plab muassasalar tashkil topgan va bir vaqtning o'zida uning mamlakatining go'zalligi ko'rsatilgan. Ushbu kitobda o'zbek xalqining madaniyati, oshxonasi,
turmush tarzi, go'zal binolari, masjid va madrasa maktablari, jahon merosi binolarining diqqatiga sazovor joylar, olimlar hamda keng jamoatchilik jalb qilish uchun rang-barang hayajonli taassurotlar bilan yoritilgan. Impression in this book for the attraction of scholar as well as general public. So, Xullas, ushbu kitob muqaddas Samarqand, Buxoro shaharlari, Sahro Xivaning moviy kafil bilan bezatilgan hashamatlari uchun qo'llanma bo'lib xizmat qildi. Qum va qor bilan bog'langan, dunyoning tomidan erigan suv bilan oziqlangan hayratlarni me'moriy merosga O'zbekiston da'vo qilmoqda. Bu serhosil voha qadimgi o'tmishda va hozirgi paytda ham sayohatchilar va olimlarni o'ziga jalb qilgan. Attracted the traveler and scholar in ancient past and even now in modern time. Thank you very much. Rahmat hammaga. Professor Abdulatif, thank you very much for your contribution, for this your book, and of course this you renew studying the heritage of Ibn Sina. You give the new brief and the life to the studying of the heritage of Ibn Sina, and thank you very much for this contribution, and thank you for presenting your books to our foundation. And in the nearest, I do hope that we'll get these books, and of course we'll study your book and we'll cooperate furtherly. Professor Abdulatif, katta rahmat ma'ruzingiz uchun, katta rahmat shu kitobni yozganingiz uchun, chunki bu Ibn Sino merosini o'rganishdagi yangi bir yana bir yangi yondashish va albatta Ibn Sino merosi har doim hayot bo'ladi qachonki olimlarimiz, o'zbek olimlarimiz, chet ellik olimlarimiz hamkorlikda bu merosni o'rganib kitoblar yozsak. Thank you very much. Ozimxon aka, ming bor uzr. Mana kitoblarni ko'rsatmoqchiman. Mana shu kitob, mana o'sha kuni kecha uchrashganimizda bizga olib kelib berdilar professor. Shu publikatsiya qilingan kitob mana yangi. This is a book of Professor Abdulatif, fresh published a couple of days ago, Ibn Sina and Uzbekistan. Yes. Professor Abdulatif, using this opportunity, may I kindly ask you to present for our foundation a little more books, because with great pleasure we'll introduce these books to the National Library of Uzbekistan and other research institutes. Thus, I think that it will be very useful for our scientists and researchers. Thank you very much. Bizga tashlab ketdilar, Nozimxon aka, ming bor uzr, yana bir nima qo'shilib kirdim. Bu yuborib yuboramiz. Yaqinda reysimiz bo'ladi, oktyabr oxirrog'ida o'sha reys bilan o'sha diplomatik pochta orqali yuboramiz albatta bu kitoblarni hammasini. Katta rahmat. Katta rahmat elchixonaga va shaxsan Dilshod Hamidovich sizga shunchalik mana olim bizani hamkorimiz bilan kutib olib, shunchalik mana suhbat o'tkazib, uzoq suhbat o'tkazib, bilaman juda ham vaqtingiz yo'q, lekin shunga qaramasdan olim hamkorimiz bilan suhbat o'tkazib va bugungi tadbirimizni qo'llab-quvvatlaganingizga samimiy katta rahmat aytaman. Hurmatli qatnashchilar va UZREPORT tomoshabinlari, endi anjuman ma'ruzalar qismiga o'tamiz. Birinchi ma'ruzachi Ibn Sino jamoat fondi otasi, Ibn Sino fondi qoshida tashkil etilgan ilmiy guruh rahbari, Turon fanlar akademiyasini akademigi, Ibn Sino jamoat fondi maslahatchisi Usmonxo'jayev Abdukarim Haydarovichga bersak. Abdukarim aka, marhamat. Hurmatli taqdimot qatnashchilari. Hurmatli Ibn Sino O'zbekiston kitobining muallifi muhtaram professor Abdulatif janoblari, assalomu alaykum.
ibn Sino o'z davrining innovatsion g'oyalar allomasi edi. U tipga shunday ta'rif bergan. Tip shunday ilmki, uning yordamida odamning gavdasini sog'lom va nosog'lom holatini o'rganib, sog'ligi saqlanadi, yo'qotilgan sog'ligi esa tiklanadi degan. Bu ibn Sinoning ilmiy ta'rifida juda katta innovatsion g'oya bor. Chunki ibn Sino o'zidan oldin o'tgan olimlar va safdoshlardan farqli o'laroq sog'lom turmush tarzini birinchi o'ringa qo'ygan. Bu ta'rif innovatsion g'oyasi bugungi yuksak rivojlangan mamlakatlarning tibbiyot qoidalarini asosiga juda mos keladi. Buni tasdiqlash uchun shuni aytishim mumkinki, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev salomatlik haqida chiqargan qator qarorlarida xalqimizni sog'lom turmush targ'ibot qilish va ayniqsa yoshlarga sog'lom turmush tarzini shakllantirish bugungi asosiy va zarur masala deb ta'kidlaganlar. Ibn Sino Hindiston tibbiyotini chuqur o'rganishda Ayurveda manbaidan foydalangan. Hindistonda 3 ta Ayurveda bo'lgan. Atrein Ayurvedasi, Charaki Ayurvedasi va Sushruta Ayurvedasi. Shularning ichida Sushruta Ayurvedasi juda mukammal bo'lganligi uchun ibn Sino buni chuqur o'rganib, undagi g'oyalarni, undagi ilmiy faktlarni va mulohazalarni o'zidan oldin o'tgan olimlarning ilmiy faktlar va mulohazalari bilan omuqta qilib, izchillik bilan bir sistema yaratdi. Mana shu sistemaga esa o'zining puxta kuzatishlari va tajribalari orqali olingan natijalari bilan boyitdi. Ibn Sino o'z davrida butun bor sohalar bilan juda chuqur shug'ullangan. Nafaqat shug'ullangan, u o'shalarni chuqur o'rganib, o'zini falsafiy qarashlarini singdirgan holda qator asarlar yozgan. Bugungi dunyo adabiyotida ibn Sino asarlari 450 ta deyiladi. Lekin zamonlar o'tishi bilan buni ko'pchiligi yo'qolgan. Ibn Sinoni G'azna podshohi Mahmud G'aznaviy necha marotaba taklif qilgan, lekin ibn Sino unga bormagan. Chunki ibn Sinoning odasi Abdulloh al-Hasan lerdan bo'lganligi uchun, Mahmud G'aznaviy sunniy bo'lganligi uchun bu qo'rqqan. Shundan keyin Mahmud G'aznaviyning o'g'li Isfag'onga, Mas'ud G'aznaviy Isfag'onga hujum qilib bostirib kelganda, ibn Sino Isfag'onda juda muhim ishlayotgan vaqt edi. Uni xonadondagi bor asarlarni olib chiqib yondirgan. Shuning uchun bugungi kunda bizgacha yetib kelgan asarlar 450 ta emas, 242 ta. Shu 242 tadan 80 tasi falsafa, ilohiyot, tasavvufga bag'ishlangan.
46tasi tibbiyotga bag'ishlangan, 19tasi mantiq ilmiga bag'ishlangan, 26tasi psixologiyaga, 23tasi tabiatshunoslikka, 4tasi til va adabiyotga, 3tasi musiqaga, 2tasi fizikaga, yana 3tasi kimyoga bag'ishlangan, 7tasi esa astronomiyaga va 9tasi axloq va odobga bag'ishlangan asarlar edi. Shulardan 8tasi o'sha davrdagi olimlar bilan yozishmalarga bag'ishlangan shoir edi. Bugungi kunda bularning ichidagi eng zo'r, eng ko'p hajmdagi asarlari Ashfo, An-Najot, Donishnoma, Al-Asib, Ishorat va tanbeh falsafiy asarlari hamda tibbiyot qonuni. Tibbiyot qonuni to'g'risida bu kitobni 13-asrda Najibuddin Aruzi Samarqandiy ham tabib, ham adib odam o'zini Chahor kitob degan kitobida shunday ta'rif beradi. Agar Ibn Hippokrat bilan Galen tirilib kelganlarida albatta Ibn Sinoning tib qonunlariga sajda qilgan bo'lardi. Yaqinda Amerikada Ibn Sinoni ingliz tilida kitobi chop etildi. Ana shuni kitobning avtorlaridan biri George Washington Universiteti hujayra va molekulyar biologiya laboratoriyasining mudiri Hakima Amri shunday deydi. Bundan 1000 yil burun hali hujayra va molekulyar biologiya to'g'risida tushunchalar bo'lmagan vaqtda Ibn Sino biologik jarayonlarni shunday yozganki, xuddi bir zamonaviy ensiklopedik olim yozgandek. Mana shu avtorlardan bittasi Lore Shoster aytadi. Shu vaqtgacha 1000 yil davomida Ibn Sino to'g'risida yozilgan kitoblarni jamlasak-da, uni ustiga chiqib Ibn Sinoni tib qonunlariga qarasak, hali kashf qilinmagan qanchadan qancha innovatsion g'oyalar borligini his qilamiz. Ibn Sino tib qonunlarini yaratgan 1000 yildan 500 yil o'tganda fransuz mashhur anatomi Andrey Vezali shunday baholaydi. Ibn Sino anatomiya va tibbiyotni qayta yaratgan daho. U tib qonunlari matnida shunday induktiv va ilmiy uslubda yozganki, shunday innovatsion g'oyalarni yoritib berganki, bundan keyin birorta olim bunga bir narsa qo'sha olishi amri mahol bo'ladi. George Washington Universiteti qoshida Arab tadqiqot markazining rahbari Said Husayn, falsafa doktori, shunday deydi. Ibn Sinoni 1000 yildan beri o'rganamiz. Qanchadan qancha tadqiqotlar qilindi. Qanchadan qancha sharhlar yozildi. Qanchadan qancha qisqartirilgan qonunchalar yaratildi. Lekin birorta olim biror jumlani o'zgartira olgani yo'q va unga birorta yangi jumla qo'sha olgani yo'q. Ibn Sinoning tib qonunlarini 1000 yilligini nishonlash to'g'risida UNESCOning qarori chiqdi. Shu qarorda shunday deyilgan.
ibn Sinoning tib qonunlari odam gavdasini sog'lom va nosog'lom holatda ilmiy yondoshib o'rgangan dunyodagi birinchi kitob bo'ldi. Mana bu ta'riflar orasida yana bir narsani aytishim kerak. Ibn Sino sharq musulmon odatda antik farmatsiya asosida yaratilgan farmatsiyani yakunladi va innovatsion g'oya sifatida taqdim qildi. Rossiya Fanlar akademiyasining akademigi Boris Dmitrovich Petrov shunday ta'riflaydi. Ibn Sino farmatsiyasi Yevropa farmatsiyasidan 3-4 asr oldinlab ketdi. Chunki u juda puxta ishlangan va farmakologik asosga asoslanganligi uchun. Shuning uchun Ibn Sinoni farmakognoziyaning asoschisi desak, shubhasiz to'g'ri bo'ladi. Ibn Sino tib qonunlari induktiv va ilmiy uslubda yozilganligi uchun hammaga tushunarli bo'lishicha qiyin bo'lyapti. Shuni inobatga olib, Ibn Sino jamiyat fondi qoshidagi ilmiy guruh tib qonunlaridagi 10 mingta istilohlar va iboralarni yig'ib, arabcha, inglizcha, o'zbekcha, ruscha va lotincha izohli lug'at tayyorladi. 350 ta Ibn Sino o'z davrida ishlatgan va O'zbekistonda yovvoyi holda o'sadigan ham o'stiriladigan dorivor o'simliklarning etimologik ensiklopediyasini yaratildi. Ibn Sinoning axloq va odob to'g'risidagi qarashlarini va vrachlar bilan bemorlar o'rtasidagi muloqot san'ati to'g'risida bir asar yaratdik. Bular hammasi juda bugun kerak yoshlarga, boshqalarga, lekin Ibn Sino jamiyat fondida mablag' yo'q. Bular qayerda chop etishni bilmaymiz. Agar davlat buni o'z hisobiga olib, ko'p nusxada chiqarib bibliotekalarga yetkazsa, ko'p odamlar bahramand bo'lgan bo'lardi. Ularning madaniyati va ma'naviyati o'sgan bo'lardi. E'tiboringlar uchun rahmat. Abdurkarim aka, katta rahmat. Haqiqatdan ham mana ilmiy guruh rahbari bo'lib, Abdurkarim aka mana ko'p kitoblarni muallifi bo'ldilar. Hozirgi kunda Ibn Sino jamoat fondi ilmiy guruhi tomonidan 14 ga yaqin kitob yozildi. Ilmiy kitoblar meditsina, farmatsevtika va boshqa yo'nalishlarda va xudo xolisa albatta bu kitoblarni taqdimotlarini, shunga o'xshash taqdimotlarni O'zbekistonda va chet elda o'tkazishni rejalashtirmoqda biz ham. Shuni ta'kidlab o'tmoqchiman, xalqaro anjuman onlayn tarzda UZREPORT telekanali va ijtimoiy tarmoqlar orqali uzatiladi. Keyingi ma'ruzachi Ibn Sino fondining ishonchli hamkori va qadrdon do'sti, Isroil davlatidagi Ibn Sino xalqaro fondi prezidenti professor Михаил Сач. Профессор Михаил Сач, слово вам, с честью и уважением, пожалуйста. Профессор Михаил Сач, вас не слышно. Сейчас слышно? Да, слышно. Доброе утро, многоуважаемые мои коллеги. Hello, my dear Professor Abu Latif. Thank you about your book. I want to read this book. Thank you very much. Very interesting book. Очень интересная книга. Большое спасибо. Также я хочу, конечно, сказать пару слов в честь уважаемого генерального директора фонда Ibn Sino в Узбекистане, нашего уважаемого Назимхана Махмудова. Вы делаете большое дело. Большое спасибо вам.
Большое спасибо Республике Узбекистан во главе прекрасного президента Шавката Мирзиёева, который делает уникальные вещи, чтобы продвинуть науку, медицину, государство во всех отраслях. Низкий поклон, большое спасибо. Здравствуйте, уважаемый посол Узбекистана в Индии, Дильшот Актаев. Очень приятно. Здравствуйте еще раз. Hello, dear Professor Mark Bonnell. Здравствуйте, уважаемый профессор Осман-Хаджаев и все остальные коллеги. К тому же я хочу отблагодарить нашего посла Узбекистана в Израиле, уважаемую госпожу Ферузу Махмудовну, нашего чрезвычайного посла здесь, в Израиле, который делает огромное дело и вкладывает огромный вклад в развитие наших двух стран. Благодарю ее тоже. Хочу перейти к своей лекции, которую вы заново попросили, чтобы я ее прочел. Я понял, что она была вам очень интересна. «Мудрость Авиценны для современного врача». С вашего разрешения. Абу Али Хусейн ибн Абдуллах ибн Али Хасан ибн Ali ibn Sino, известный нам как Авиценна, написал свой знаменитый канон врачебной науки более 1000 лет назад. Несмотря на прошедшее время, многие из его высказываний остаются актуальными и в наши дни. Умение правильно понять причину болезни позволяет врачу обеспечить успешное и безопасное лечение. Способность исцелить человека от болезни – это искусство, данное врачевателю Всевышним, позволяющее быть его проводником на земле. Не просто пишется в завете «создал человека по своему облику внутреннему и наружному». Объединение души и тела. Человечество испокон веков искало пути к улучшению жизни, лечению и пыталось создать эликсир молодости. Для каждого из них есть срок названный, и для каждого срока запись. И все пациенты требуют одинаковой диагностики или лечения. Причины разницы – пол, возраст, религия, образ жизни, профессия и то и другое. На это все обращал Ибн Сина, как очень мудрый врач и философ, который понимал искренне, с чего состоит человек. Несоответствие лечения пациента может помешать лечению или даже навредить. Посему в медицине мы обязаны знать причину болезни и здоровья. Так писала Авиценна. Невозможно вылечить болезнь, не понимая образа жизни, среды и патогенов, всевысших ее. Невозможно вернуть человека к здоровому образу жизни, не понимая, из какой он среды. Врач, если не будет интересоваться пациентом, он будет смотреть только анализы и не общаться с ним, у него ничего не получится с пациентом. Никакого выздоровления. Сила лекарства должна быть соразмерна серьезности болезни. Не стоит торопиться с агрессивными препаратами, не попробовав более щадящее лечение. Не стоит медлить с трудным лечением, если состояние больного того требует. Цель медицины – сохранять здоровье во время здравия и восстанавливать здоровье во время болезни. Поддержание здорового образа жизни. Принимая пробиотиков и витамины. Начало реабилитации еще во время болезни. Потребление правильного питания. Следует наблюдать за действием лекарств по прошествии времени. Недостаточно назначить препарат, надо проследить за его воздействием. Обязательно обращать внимание на побочные эффекты, аллергии, реакцию между препаратами. Это очень важно. И если ты помогаешь мне, то мы вместе будем бороться с болезнью. И если же ты на стороне болезни, то как мне вас победить? Пациент должен понимать врача, помочь самому себе и врачу вылечиться. Выбор приемленного для пациента лечения. Выполнение предписаний пациентов, интерес к процессу выздоровления, а не только к болезни. Итог. Медицина изменилась, многие методы лечения устарели. Изменились способы обучения и диагностики. И все же, многие каноны медицины, описанные Авиценной, остаются неизмененными, потому что они на самом деле показывают нам, кто мы и что вы.
И как писал царь Давид в своих псалмах, от праха черного и до небесных тел я тайно разгадал мудрейших слов и дел. Коварства я избег, распутал все узлы, лишь узел смерти я распутать не успел. Мои дорогие, мои уважаемые коллеги, телезрители, я извиняюсь, что я забыл подчеркнуть уважаемого Эмирлой Наятова профессора, который стоит тоже во главе этого всего. Большое спасибо ему. Я хочу пожелать всем странам мира сегодня в тяжелую эту эпидемию от COVID-19 море здоровья, счастья, успеха, чтобы никто не болел, чтобы дороги были уже открыты, чтобы люди смогли ездить, чтобы люди могли видеть друг друга. Благ Узбекистану, благ всем странам мира, чтобы всегда над вами был Всевышний и голубое небо над Узбекистаном. Большое спасибо за внимание. Профессор Михаил Сач, большое спасибо за участие, за поддержку нашей инициативы. Я знаю, у вас очень рано сейчас. И, несмотря на это и несмотря на то, что шаббат, вы принимаете участие и поддержали нашу инициативу. И действительно, наши взаимоотношения между нашими фондами и лично этот уже переросли от дружеских к братским. Большое спасибо вам за то, что вы делаете в изучении, в пропаганде наследия Ибн Сино в Израиле и также в развитии узбекско-израильских научно-культурных отношений. Большое спасибо. Ата рахмат. Профессор Латиф, thank you very much. Navbatdagi ma'ruzachi Fransiyadagi do'stimiz, Fransiyadagi Ibn Sino assotsiatsiyasining prezidenti professor Mark Banel. Professor Mark Banel, please floor to you with great pleasure and honor, please. Thank you, Nazim. I'm very happy to participate to this commemoration on Avicenna. If you remember, last year, the same date, our ministry, Sir Roselyne Bachelot, was awarding the laureates of the Prix Avicenne International at the French Academy of Medicine. And today, day by day, we were supposed to be in Montpellier to have this awarding ceremony. And happily, COVID-19 came on our territories and on our countries all over the world. And I have the pleasure to announce that the next remittance of the Prix Avicenne International will be in Uzbekistan in October 2021. 2021 yil oktyabr oyida Ibn Sino akademiyasi Fransiyadagi vakillari O'zbekistonga kelishadi. Of the constitution of the independence of Uzbekistan, and we are also here in France the promoters of the Avicenne's influence and spirit in Europe. Our association Avicenne France is working closely with your foundation, Nazim, for now 16 years to promote Avicenna, and we are pleased to work together and with all our friends and scientists from Israel, from Turkey, from India, naturally Uzbekistan and many other countries. Biz boshqa davlatdagi Isroil, Turkiya, O'zbekistondagi olimlar bilan ishlashdan juda ham mamnunmiz. And it's a great pleasure to have a colorful book speaking of Avicenna and Uzbekistan. Ibn Sino haqidagi va O'zbekiston haqidagi juda yaxshi kitobni prezentatsiyasini ko'rish juda ham ko'rganimizdan juda ham mamnunmiz. Medieval part of this Europe. Mening hozirgi taqdimotim Ibn Sinoning Yevropada ta'siri va ruhiyati. Ko'pincha lotincha nomi bilan Avicenna deb atalgan Ibn Sino forsiy tabib, faylasuf va olim bo'lgan. U eng buyuk islom faylasuflaridan biri bo'lib, uning falsafiy asarlari, islom falsafasi,
va o'rta asrlardagi Yevropa sxolastizmiga chuqur ta'sir ko'rsatgan. Ibn Sino, Aristotel, neoplatonizm, boshqa Yunon falsafasining g'oyalari, uslublarining va islomning monoteistik an'analari bilan birlashgan. U islom ilohiyotiga birinchilardan bo'lib falsafiy mantiqni qo'llagan va uning asarlariga keyinchalik islom dinshunoslari tomonidan keskin javob qaytarilgan. Should be pursued in the possession and presence of his medical works in the curriculum of some of the prestigious faculties in Europe. May I enhance the fact that Bologna was the first university in Europe to promote Avicenna's readings. Yevropadagi eng birinchi universitet bo'lgan. Shu universitetda ham Ibn Sinoning Tibbiyot kanoni kitobi tomonidan foydalanilib darslar o'tilgan. But at least for 5 centuries, 5 asr davomida tib qonunlari kitobidan foydalanib kelingan. 13 va 17 asrlarda the first university was Bologna, as I said before. Bologna universitetida universities were supporting va boshqa universitetlar ham bu kitobni qo'llanma sifatida qo'llashgan va o'zlarining o'quvchilariga va Polshadagi Krakow universiteti Krakow universitetida Avicennaning asarlari o'quv materiallari asosini tashkil etardi. 1536-yilda ushbu fakultetlar tasdiqlangan o'quv dasturiga tibbiyot talabalari nazariy va amaliy mashg'ulotlar uchun tib qonunlarining 1 va 4 o'qishlari zarurligi kiritilgan. Have been received by the translators and physicians of the West, especially in the poetry form. Including the 1,326 couplets, which were translated by juftlik in Latin and published for 6 times. Gerard de Sremona lotin tiliga tarjima qilingan 15-17 asrlarda. The first prints of this translation, along with the annotation by Ibn Rushd, was published in Ushbu tarjimaning birinchi nusxasi Ibn Rushd izohlari bilan birgalikda 1485-yilda Venetsiyada chop etilgan. The French translation of the Manson work was printed and published recently in 1956. 1956-yilda yuqorida tilga olingan asarning fransuzcha tarjimasi, arabcha matn kasr va lotin tarjimasi bilan birgalikda bosmadan chiqqan. 1482. So that means today in Europe, bundan tashqari medisament sarjaliz deb nomlangan yurak kasalliklari haqidagi lotinchada Arnold Vilanovskiy tomonidan tarjima qilingan 1482-yilda chop etilgan. On medieval scholastic philosophy, for instance, refer to Thomas Aquinas. These raised considerable debate in the Roman Catholic world. Ibn Sino g'oyalari xususan ruhning, tabiatning mavjudlik va mohiyat o'rtasidagi farq o'rta asrlardagi o'quv falsafasiga muhim ta'sir ko'rsatgan. Bu Rim katolik dunyosida jiddiy tortishuvlarga sabab bo'lgan va Avicenizm 1210-yilda Parijda taqiqlangandi. Thomas Today, Avicenna's writing, especially in philosophy and medicine, and influence undoubtedly the Renaissance. Ibn Sinoning yozgan asarlar, ayniqsa falsafa va tibbiyotga qo'shgan hissasi shubhasiz uyg'onish davriga katta ta'sir ko'rsatgan. Bu insoniyatning dahosi hisoblanadi. Nafaqat Fransiya va butun dunyoda bunday hisoblanadi. And award scientists of all the world, and especially
nafaqat Avicenna France fondi, balki boshqa xalqaro fondlar ham Avicennaning meroslarini oldinga surib kelishadi. O'zi Avicennaning asarlari haligacha qo'llanib kelinadi. Rahmat hammaga. Mr. Mark Banel, and I would like to mention that just this cooperation between Avicenna France and Avicenna Public Foundation is really close, and in 2016 it was by French Medical Academy as Med21 and Association Avicenna France was established the International Avicenna Prix, and one of the first laureate of this prix in Paris, Avicenna Public Foundation, was awarded. And thank you very much, Professor Mark Banel. It's for your contribution for this developing Uzbek French scientific and cultural relations. And the next year, in 2017, this ceremony was held in Bukhara, and of course next year, with great pleasure, we'll support this initiative, and together we'll hold the traditional awarding ceremony of the Avicenna Prix in Uzbekistan. Thank you very much. Professor Mark Banel, katta rahmat ma'ruzingiz uchun va o'zi O'zbekiston Fransiya ilmiy madaniy aloqalari juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Ibn Sino jamoat fondi bilan va Fransiyadagi Ibn Sino assotsiatsiyasi bilan birgalikda 2016-yil Fransiyada Fransiya tibbiyot akademiyasi va Med21 va Avicenna Ibn Sino assotsiatsiyasi Fransiyadagi xalqaro Ibn Sino mukofotini ta'sis etgan va birinchilardan bo'lib Fransiyada shu mukofotga Ibn Sino jamoat fondi sazovor bo'lgan. Bu yerda shu ta'sis etishda va shu O'zbekiston Fransiya ilmiy madaniy aloqalarni rivojiga katta hissa qo'shgan odam Professor Mark Banel bo'ladi. Thank you very much, Professor Mark Banel. One more. Eslatib o'taman, xalqaro anjuman onlayn tarzda UZREPORT telekanali va ijtimoiy tarmoqlar orqali uzatiladi. Va yakuniy ma'ruzachimiz sevimli va qadrdon Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti professori, tarix fanlari doktori, O'zbekiston xotin-qizlar olima uyushmasi raisining o'rinbosari Zamira Raimovna Ishonxo'jayeva. Marhamat, Zamira Raimovna. Уважаемые участники конференции, разрешите поблагодарить уважаемого профессора Абдулатифа за создание такой книги, которая была очень востребована. Я думаю, она будет очень востребована. И само название книги говорит за себя. Ibn Sino — гениальный, универсальный гений мира. То есть это говорит о том, что личность Авиценны была довольно универсальной. И конкретно мое выступление будет связано с его работами, которые касаются гуманитарного направления. Средневековый Восток характеризовался комплексом политических, экономических и культурных трансформаций. И эти трансформации обеспечили особое место Востока в развитии мировой цивилизации. Научное наследие ученых-энциклопедистов IX-XII века, этот период вошел в историю мировой цивилизации как мусульманский ренессанс. Это наследие внесло неоценимый вклад в развитие мировой цивилизации. Во-первых, своей гениальностью, во-вторых, разносторонностью научных интересов и, в конечном итоге, энциклопедичностью своих знаний. И интеллектуальный потенциал, который оставлен этими учеными, он изучается до сегодняшнего дня и применяется на практике. Очень долгое время применялся и сегодня применяется. Выдающиеся открытия как в гуманитарной, так и естественных сферах актуальны, как я уже сказала, и нас привлекает очень сторона гуманитарная. Разработанные мыслителями основные принципы воспитания и обучения являются сегодня
таким своеобразным стимулом в сохранении, развитии достояний всех национальных культур и развитии образования и воспитания молодежи. И оставленное это интеллектуальное наследие мы сегодня должны использовать на новом уровне, пропагандируя его среди молодежи, включая в учебный процесс в соответствии с требованиями современности, конечно, с учетом цифровых технологий. Формирование сознания нового поколения, мы знаем, невозможно без учета национального культурного наследия. И в этом отношении Ибн Сино играет своеобразную роль. В гуманитарных исследованиях Замир апа, у вас голос этот прерывается. Одним а сейчас? Да, слышим. И, значит, вслед за Фараби Ибн Сина дает обстоятельное обоснование учению об обществе. И благодаря этой системности, которую после Фараби дорабатывает и развивает Ибн Сина, мы зачастую используем в противовес современным анархическим, антигуманистическим взглядам и учениям. Свои философские взгляды Ибн Сина изложил в работе «Даниш-наме», и значительный, который является энциклопедией, и основная часть этой работы составляет книга о душе. Она получила известность в Европе уже в XII веке и была переведена на латинские языки. В настоящее время порядка 50 рукописей латинского перевода этой книги сохранилось до сегодняшнего дня. И многие гуманитарные воззрения Ибн Сины сегодня очень актуальны, например, в педагогические учения. Например, как ученики получают и реализуют свои знания, или о том, что учитель должен быть максимально сдержанным, обучаемым, учитывать индивидуальные особенности каждого ученика и студента. То есть это говорит о том, что эти воззрения Ибн Сина, они актуальны до сих пор. И они легли в основу многих гуманитарных наук, которые сегодня очень востребованы, продолжают играть важную роль в организации современного образования и воспитания. Также хочется отметить психологические взгляды Ибн Сины. Он в своей работе «Канон нравственности» раскрывает возникновение негативных и позитивных качеств в чертах же. Кроме того, очень интересные взгляды Ибн Сина, касающиеся ученых людей. Он считал, что ученые должны быть честными во всех отношениях. И даже в процессе обращения должны быть очень вежливы, и это основное качество ученого. И он считает, что необходимо, если человек занимается наукой, то необходимо свою жизнь посвятить науке до конца. Я думаю, что это меня поддержит в этом плане не только медики, но и ученые всех других направлений. И мы сегодня говорим, что Ибн Сина, этот величайший ученый, он воспитал целую плеяду одаренных ученых. Он является человеком, который сочетал в себе две социальные роли. Это и мудреца, наставника, и государственного деятеля. Тем самым он воплощает в себе идеал человека своей эпохи. И мы, значит, должны гордиться, что мы являемся потомками такого. Необходимо широко пропагандировать научное наследие Абу Али ибн Сины. И в нашем национальном университете на протяжении более чем 10 лет читается спецкурс, который называется «Научное наследие мыслителей Востока». И вот в этом предмете особым разделом проходит тема по научному наследию Ибн Сины, где мы буквально по
крупицам под микроскопом изучаем его научное наследие. И этот спецкурс, он в результате изучения вот обратной связи, он имеет очень хорошее влияние на формирование нашей молодежи как личности, как патриотов. Я считаю, что мы можем обменяться в этом плане опытом. И сегодня, когда в республике принята стратегия «Цифровой Узбекистан 2030», то мы можем очень широко использовать возможности цифровых технологий. И мы говорили с Назымханом, попробовать транслировать, подготовить специальные курсы, подготовить информацию о самой деятельности Абу Али ибн Сина и транслировать в плане используя цифровые технологии практически на все вузы страны и техникумы, которые сегодня получили нас открыты в республике под названием Ибн Сино, под именем Ибн Сино. Я думаю, что использовать сегодня цифровые технологии, как формируется так называемая цифровая педагогика, и практически все учебные заведения уже освоили, и это завтрашний день образования. И я думаю, что здесь мы тоже могли очень широко воспользоваться этими технологиями и более широко пропагандировать достижения восточных мыслителей, и в частности Абу Али ибн Сино. Спасибо за внимание. Замира, большое спасибо. Мы Замира постоянно участвует в мероприятиях фонда Ибн Сино и Национальным университетом. Мы очень тесно сотрудничаем. Большое спасибо. Принимая во внимание то, что мы в прямом эфире, я бы просто хотел предоставить буквально на 2 минуты слово Джамалуддину Сайфуддиновичу Камалову, директору специализированной школы-интерната имени Абу Али ибн Сино. Мархамат. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli anjuman ishtirokchilari. Men bugungi tadbirdan, ya'ni kitobimizni taqdimotidan taklif etilganidan juda xursandman. Bu avvalambor sizga Nozimjon juda katta rahmat deyman. Bizni maktabimiz haqiqatdan ham bu yurtboshimiz tashabbuslari bilan 2019-yildan ish faoliyatini boshladi. Men ta'lim sohasini mutaxassis sifatida bir narsa aytmoqchiman. Buyuk mana tib qonuni, ya'ni tib qonuni asoschisi, ya'ni Abu Ali ibn Sinoni bugungi kundagi dunyo hamjamiyatidagi o'rni va bularni yaratgan butun asarlari-yu butun bu yerga qoldirgan merosdan o'rganish maqsadida bizni O'zbekistonda juda ham katta e'tibor berilmoqda va bu borada men alohida Abu Ali ibn Sino nomidagi maktabni tashkil etilishi, bu ham bo'lsa bizni o'zimizning mutafakkirimiz, ya'ni bu Ibn Sinoni merosini o'rganishning eng asosiy bosqichlaridan bo'ldi. Shu borada bir narsani yana aytmoqchiman. Yurtimizda faqatgina Ibn Sino emas, boshqa mutafakkirlarning ham, olimlarimizning ham ijodlari o'rganiladi. Shu bilan qatorda bu yil prezidentimizning qarori bilan yana o'sha tibbiyot sohasi, ya'ni Ibn Sinoning merosini o'rganish bo'yicha respublikamiz bo'yicha 150 ta maktabda o'sha 150 ta maktab ixtisoslashgan maktablar va 14 ta ixtisoslashgan tayanch maktablar tashkil etilishi rejalashtirilgan va bu ishlar amalga oshirilmoqda. Men o'ylaymanki, Ibn Sino jamoat fondi bilan birgalikda ko'p hamkorlik qilganmiz, yana bundan keyin ham hamkorligimizni qilamiz. Men o'ylaymanki, bu kitoblarimiz biz o'quvchilarimizga ham yetib boradi va bundan biz foydalanamiz. Men o'ylaymanki, ajdodlarimiz merosini bolalarimizga, farzandlarimizga o'z vaqtida va mukammal berib borishga biz ham harakat qilamiz. Ishonamizki, bizni bu farzandlarimiz, kelgusi avlodimiz Ibn Sinoning merosini o'rgangan holda ularning ishlarini davom ettiradigan umiddamiz. Rahmat. Katta rahmat Jamoliddin Sayfuddinovich. Endi bu yili shu yili Ibn Sino bobomizning 1040 yilligi tavalludini nishonlashi biz 1 yilni bag'ishladik. Hozirgi kunda butun respublika bo'ylab banner, videoroliklar, vokzal, aeroport, mana shu metropoliten, jamoat transportida va viloyatlarimizda hamma joyda o'rnatilib, shunaqa xalqaro video konferensiyalar o'tkazilmoqda va asosiy maqsad Ibn Sino bobomizning mana shu yoshlarga shu shaxsi to'g'risida va qoldirgan merosi to'g'risida ma'lumot yetkazish. Va men shu fursatdan foydalanib o'zimni minnatdorchiligimni Ibn Sino jamoat fondi nomidan va o'zimni shaxsan nomimdan shu
video anjuman qatnashchilariga, hukumat a'zolariga, Amrullo Shodiyev shaxsan sizga, O'zbekistonning Hindistondagi elchixonasi va elchisi Dilshod Hamidovich sizga, olim, ekspert, mutaxassislarga katta rahmat aytmoqchiman, minnatdorchiligimni bildirmoqchiman va eng katta minnatdorchiligimni Ibn Sino jamoat fondini bosh informatsion hamkori UZREPORT telekanali va informatsion agentligiga va O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligiga minnatdorchiligimni bildirmoqchiman va kelgusida albatta shunaqa anjumanlarni va tadbir, targ'ibot, ilmiy, amaliy, madaniy anjumanlarni tashkillashtirishni davom etamiz. Katta rahmat hammaga.